ivan bunin yoshlik va keksalik hikoya ajoyib yoz kunlari osuda qora dengiz kema odamlar va yuklar bilan liq hatto kemaning quyrug'ida ham lashlushlar qalashib yotibdi kema dunyo kezgan qirim kavkaz anatoliya sohillari konstantinopol quyosh charaqlab turibdi osmon musaffo dengiz nafarmon bosh keti ko'rinmas portda odamlar qator tizilgan kapitan yordamchilarining quloqni batang qilguvchi so'kinishlari qichiriqlari avjiga chiqadi so'ng yana sokinlik cho'kib hamma qimirlab qoladi kemaning birinchi toifali kayutalari salqingina shinam toza va bombosh. biroq oshxona yonidagi yo'lovchilar tunaydigan tor badbo'y hujjalar shiponcha tagi ivirsib ko'zga xunuk tashlanadi hamma yoqda sassiq hid o'rnashib qolgan ustiga ustak kunning beayov jaziramasi ilim iliq havo dimoqni achitadi biroq dengizdan taralayotgan epkin bularning hammasini to'zitib yuborguday bo'lib vujudga halovat inadi yo'lovchilar safida ruslar no'g'aylar kurdlar gruzinlar hatto greklar ham bor kurtlar sizga aytsam yovvoyi xalq kun bo'yi doim qotib uxlashadi uh, gruzinlar esa quvnoq xalq qo'shiq aytishadi juft juft bo'lib raqsga tushishadi gohida sakrab ham qo'yishadi qurmag'urlar kema trapezontda talay vaqt turib qoldi men qirg'oqqa chiqqandim kema zinasida uymalanayotgan bir to'da juldur kurtlarga duch keldim sal nariroqda egniga kulrang cherkes kiyib ensiz kamarni mahkam siqib olgan chol diqqatimni tortdi kurtlar biz bilan bitta kemada suzib bir palubada yotib turib joylarini toza saqlashardi cholning soqoli dengiz ko'pigidek oppoq yuzi esa oftobda qorayib ketgandi katta katta ko'zlari esa yiltillab turardi men uning oldiga yaqin borib salom dedim keyin so'radim kavkazdanmisiz cholning chehrasi ochilib do'stona iltifot qildi uzoqdan cho'tlayvering janob biz kurdlarmiz qayerga ketyapsizlar uning yuzlari jiddiy tortdi mag'rur javob berdi istanbulga janob shohimiz oldiga unga sovg'a salom oboryapman u o'g'illarimning barini urushga chaqirib olgandi yettoviniyam shahid kechishdi go'ri nurga to'lgurlar ammo shohimiz meni yolg'izlatib qo'ygani yo'q baraka topsin deb yubordi tuyqus yonimizda turgan yosh grek u po'rim kiyingan boshida olcha olcharang feska egnida kulrang surtyuk va oq jilet oyog'ida tugmalari qadalgan yaltiroq botinka bor edi qo'lida papiros burqsitib tutun taratyapti u boshini chayqab cholga achingan bo'ldi bay bay qariyaning bir o'zi qolibdi da a qanday nodonlik tusi o'zgardi cholning mana sen qarib qartayasan ammo men hecham qarimayman maymun haqida eshitganmisan yigit miyig'ida kulib so'radi qanaqa maymun bilmasang eshitib ol tangri yer va osmonni yaratdi buni bilsang kerak bo'lmasamchi keyin odamni yaratibdi da qulog'iga quyibdi sen debdi o'ttiz yil mana shu dunyoda yashaysan umring farovonlikda o'tadi dunyoda nimaiki bor hammasidan foydalanasan xo'sh ma'qulmi debdi odam o'ylanib qolibdi hammasi ya o'ttiz yil kamlik qilmasmikan so'ng xudodan o'pkalanibdi shuncha kam umr ko'ramanmi eshityapsanmi xitob qildi chol kulimsirab eshityapman javob berdi grek keyin tangri eshakni dunyoga keltiribdi unga ham tushuntiribdi sen og'ir yuklarni tashiysan odamlarni mindirasan manziligacha eltib qo'yasan agar o'jarlik qilguday bo'lsang boshingga tayoq bilan urishadi rozimisan bechora jonivor zorlanibdi yig'labdi o'ttiz yil xor bo'lib yashaymanmi hech bo'lmasa yarmini chegirib qo'y debdi buni eshitgan odam uning yarim umrini menikiga qo'shib ber debdi xudoga tangri rozi bo'libdi endi odamzodning umri qirq besh yilga uzayibdi qara ya chakki ish qilmabdiya so'radi quvlik bilan chol bo'lmasamchi javob qildi grek uning fikrini to'la anglab yetmay endi tangri ko'ppakni vujudga keltiribdi va unga ham shuncha umr beribdi sen debdi itga xo'jangni mol dunyosini asraysan undan bo'lak hech kimga ishonmaysan kechalari uxlamay uyini qo'riqlaysan debdi qaragina it ham o'ziga berilgan umrdan norozi bo'lib yarmiga ko'nibdi shunda odam yana ochofatlik qilibdi shuncha umr uvol ketmasin menikiga qo'sha qol debdi yaratganga tangri tilagini bajo keltiribdi xo'sh endi bu azamatning umri qanchaga cho'zildi oltmishga dedi grek quvonib xo'sh ana undan keyin tangri maymunni yaratibdi unga ham o'ttiz yil umr beribdi keyin tushuntiribdi sen mehnat mashaqqatsiz kun ko'rasan faqat husndan mosuvo bo'lasan boshing taptaqir yuzlaring ajinli taptaqir qoshing naq peshonang bo'ladi kim seni ko'rsa o'sha zahot xoholab masxara qiladi shu tob grek cholning gapini bo'ldi demak maymun ham umrining yarmidan voz kechadi shundaymi shunday dedi chol yonida turgan millatdoshi qo'lidan munshtukni olarkan odam bundan ham foydalanib maymunning yarim umrini o'zinikiga qo'shishni so'raydi xudodan yana shundan so'ng qariya jimib picha xayolga toldi bizni unutdi go'yo keyin ko'zlarini bir nuqtaga qadab vazmin gapira ketdi odam o'ziga berilgan o'ttiz yillik umrni maroqli o'tkazibdi yebdi ichibdi urushda qatnashibdi to'y ma'rakalarda xursandchilik qilibdi qiz juvonlar bilan birga bo'libdi keyin umriga qo'shilgan o'n besh yilini eshakday ishlab bor topgan tutganini uyiga tashib o'tkazibdi keyingi o'n besh yil undan ham oshib tushibdi to'plagan boyligidan xavotirga tushib kechalari bilan uxlolmabdi asabi ishdan chiqibdi umrining oxirida esa kuch quvvatdan qolib qarib qartayib tasqara maymunga o'xshabdi qopdi kimning ko'zi tushsa boshini liqillatib xoholab kularmish sen ham ayni o'sha odam ahvoliga tushasan tirjayib dedi qariya grekka munjhtugini tishlari orasida siljitarkan sizchi siz bu ahvolga tushmaysizmi deb so'radi yigit ha men boshqacha odamman qanaqa odam men kabilar bu dunyoda sanoqli dedi chol mag'rur men eshakday boylik tashimadim yo'q mol dunyoga itdek qo'riqchilik qilmadim endi maymunga o'xshab tashvishga tushishga ne hojat shunday ekan nega qarilikni bo'ynimga olishim kerak